Nexia 3 Dragon obunachilarimizga 2016 yil oxirida 2017 Nexia Spark so'ragan obunachilarimizga 2020 yil ishlab chiqarilgan yangi Spark mana aka. Yon tarafdan ko'rsatdik, saka diskalari bilan akalar mana. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2011 yil ishlab chiqarilgan Lacetti klassikalar to'g'rimi aka? Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009 yil ishlab chiqarilgan Lacetti. Qo'cha varianti bormi? Bor. Varianti ham bor. Boshdan qanchasini bersan? 3000 dollardan bersa qolganini varianti ingilizcha bo'ladi. Xayr. Damas so'ragan obunachilarimizga 2012 yil ishlab chiqarilgan Damas. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2014 yil ishlab chiqarilgan Matiz. Ekspert varianti. Nexia 3 so'ragan obunachilarimizga 2016 yil oxirida 2017 Nexia 3. Motorlarimiz ko'rib turibsiz, o'zining motorlari 4-chi pokoleniyali metan ustanovka qilingan. Oldiga bilsizki, nikllardan qilingan akalar. Yon tarafimizdan ko'rinishi balonlarimiz yangi holatda turibdi. Salonimizni ko'ramiz hozir. Salon eshigini ochishlar mana aka ko'rib turibmiz akalar. Nexia 3 yozuvlarimiz bilan poligimiz bor, chiqolimiz bor, bar yo'q ekan avtomashinada. Probeg qancha bo'lgan ekan, kulchasidan emas, hozir egasini so'rab aytamiz. Xo'p. Bu yerga mana antennalarni qo'yib qo'yishdi. Mana orqa tomon eshik ochishlar, orqada ham bolik chiqolimiz hammasi bor. Akamiz orqasini ochdilar mana. Orqasini ochdi. LTZ avtomat korobka edi adashmasam bu. Mana temir metan. Avtomat korobkani ham qaramayapmiz hozir. Zapas balonlar joyida turibdi. Mexanistik korobka ekan. Aka probega qancha ekan probega? 99 000. 99 000 km masofani bosib o'tgan. Kraskasi tozami aka? Kraskada. Dovskaya kraska emas, toza turibdi. Narx qancha? 3-chi pasda. Narx qancha bilar? Euro 4 metani bor. Aytib o'tdik, mana ko'rdik aka, masalan. Narx 76 bo'lsa beriladi, 76 bo'lsa kelsa bo'ladi avtomashina. Variantiga o'ynamaymizmi? Faqat naqd bo'lsa kelsa bo'ladi. Qayerdagi Denoda o'zimi? Muzrabot tumanining avtomashinasi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99 kodi bilan 552 82 00. Spark so'ragan obunachilarimizga 2020 yil ishlab chiqarilgan yangi Spark mana aka. Yon tarafdan ko'rsatdik, saka diskalari bilan akalar mana. Abdulla Abdusovkalarga nikellardan qilingan mana motorlarimiz ovozlarini eshitib turibmiz. Mana benzinda yuribdi mana aka, ko'rib turibmiz. Mana saka diskalarimiz bilan 16 lik diska balonlari akalar yangi. Yon tarafdan ko'rinishi. Salonni bir ko'rsatamiz. Mana salon eshik ochishlari. Xromdan qilingan pedallarimizga polik chiqqan, poligimiz bor, chiqoli yo'q ekan. Hali 10 000 probeg dedizmi? Ha, 10 000. Avtomat 10 000. Mana sizga korobka. Orqasini ham ochib qo'yamiz. Mana orqa eshik ochishlari, orqada ham mana ko'rib turib, mana pedallarimizga Spark yozuvlarimiz bilan. Orqaga 222 Mers stop faralar. Orqadan ochsak bo'lmaydimi aka? Tep qolmaydimi aka? Ochsak, ha mana. Orqada mana ko'rib turibsiz, hech qanaqa gaz balonlar yo'q. Zapas balonlarimiz hamma zapas balonlar tushmagan mana. Yon tarafdan ko'rinishi akana. Aka narx qancha bo'lyapti bir aytib yuborasizmi? Narxlarini aytib yuborasizmi aka? Narx qancha bo'lyapti? Narxini aytib yuboring narxlarini aka. 85 million narxiga. Varianti? Bir oygacha kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lib turibdi aka? 77 milliongacha savdosi bo'lib turibdi, berilmagan. Qancha o'tsa siz bilan kelishsa bo'ladi aka? Qancha o'tsa kelishsa bo'lasiz bilan? Tepa bo'lsa telefon qilsin. Ha, qanchadan o'tsa telefon qilsin deyman. Kelishsa bo'lasiz bilan. 85 dan 82 81 lar kelishsa bo'ladi. Telefon nomeringiz?
97'lik 785 0008 raqamlari. Termizdagimi qayerdagi? 2014. Sarosiyo tumani avtomashinasi. Lasetti so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Lasetti kraskalar tozami aka? Petno bor. Petnolarda bor. O'zini motori bor. Agan. Metallarimiz ustanovka qilingan. Ovozlari bilan aka. Balonlarimiz ham yangi turibdi. 1.8. Mana aka, eshik ochib qaramiz, ko'ramiz aka. Poligimiz bor, sport qilinmagan, barda turibdi, konsert ishlab turibdi, 146 ming pirambek. Orqasini ochib turibdi aka. Shumkasi yo'q aka? Shumka yo'qmi? Mana, orqa eshik ochishkalari, orqada ham poligimiz bor, chuqur qilinmagan. Mana o'ng tarafidan to'liq ko'rinishi. Temir metani bor mana. Zapas bo'lganlar joyda, tam qaratlar hammasi. Choklarimiz toza. Narx qancha bo'lyapti aka? 80 million narx bo'lsa, varianti bormi? Yo'q. Variant yo'q, faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Denovda o'zini aka. Savdosi qanchagacha bo'lgan? 70 million. 70 gacha? 70 so'rayapti. 70 million so'rashyapti, berishmayapti. Endi dedingiz qancha qanchadan o'tib kelishsa bo'ladi siz bilan? 70 dan o'tsa beramiz. 70 dan o'tsa kelishsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan. 120 25 55. Lasetti so'ragan olmachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lasetti. Qarorlarni yoniga mana qoshlardan qo'yilgan tepasiga. 1.8 motordan mana akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Metanlarimiz ustanovka qilingan. Tarafini ko'rsatsak, mana bu tarafini ko'rsatamiz. Dex varianti. Dena mashina bozori. Balonlarimiz nu bo'ladi, hali ishlaydi. Yangi. Biz salonni ko'ramiz. Set yozuvlarimiz bilan poliglarimiz bor, bor ham o'ziniki mana. Oldi sistema o'ziniki, mijkarlar bor. Probe qancha bo'lgan ekan? 270. İkizi 76 min kilometre masafanı basıp etken bana. Hiçbir yeri kamaklayasak. Arkasını açıp koysak. Biz kılar ne ki? Bana orta işi kapışıkları, pardalar yan. Bu bana orta salonumuzda görünüşler. Kraska toza mı ki? Kraska toza. Bana metanlarımız temir metan. Zapas balonlar bor, qoplarimiz toza turibdi. Avrotlar bor. Narx qancha bo'lyapti aka? 70. 70 mingdan narx bo'lsa, varianti bormi? Bor. Varianti ham bor. Boshdan qanchasini bersan? 3000 dollardan bersa qolganini varantiga berishsa bo'ladi. Qayerdagi? Muzrabot. Muzrabot. Telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. 94 kodi bilan 462 0083. Damas so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Xo'p, balon holatlarimizni ko'rsatib o'tamiz mana. Balon holatlari yaxshi holatda. Salonni ko'ramiz. Mana, salon eshigi ochiqlari, avtomatik mexanik ko'tarib tushiriladi. Odani o'chirib tursak. Xo'p, metallarimiz bor avtomashinada. Ichki salonimizning ko'rinishi. Orqa tomonlari mana. Hop, orqa tomon salonni ko'rinishi. Orqada bu naqa? Tomon. Bu tarafidan. Bu kraskalar tozami to? Ha, toza kraska. Kraska faqat zavodchi kraskasi bor. Zavodchi o'ziniki. Hali toza. Narx qancha bo'lyapti to? Ha? Narxi? 2.5 ming deyapti. 7500 dollar narx qo'yishadi avtomashinaga. Variantiga bormi? Variantiga yo'q. Variantiga faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Angor tumani avtomashinasi. Savdosi ham bo'ldimi? Yo birinchi chiqishimi? Savdo, savdo ham bo'lgan. Savdo ham bo'lgan. Qancha bo'lgan oxirgi savdosi? Aha, 6000 dollarga yaqin. Savdosi turibdi, berilmagan. Qancha o'tsa kelishsa bo'ladi? Desiz qancha endi? Kelishamiz. Ha, nomeringizni berib qo'ying. Telefon nomer. 99 kodi bilan 734 6076.
Matiz so'ragan obunachilarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Eksport varianti, eksport variantidagi Matiz mana motorlarni ko'rib turibmiz akalar. Xo'p, metal ustanovka qilingan. Hech qanday kamchilik yo'q motorlarda, xadovoyda hammasi. Buradan otib yurgan. Baloni yangi 4 ta balon chiqardi. 4 ta balon. Mana ko'rib turibmiz, yangi balonlardan qo'ygan ekan. Saloni ham ko'rsatamiz. Akkumulyator ham yangi turibdi. Ana. Mana eshigi ashqalari. Polik bor, olchi hol qilinmagan. Mana sidenlar hammasi yangi chotib holda turibdi. Ichki salonimizda ko'rinishi. Mana. Probektlari. Ko'rsatamiz. Mana ke, orqa eshigi ashqalari. Mana ke salonning ko'rinishi orqa tomon. Mana orqada metan. Zapaskasi yo'qmi aka? Zapaskasi qilib beramiz. Zapaska ham qilib beriladi, ha? Kraskasi toza buni? Kraskasi bir eshigi, orqa eshigida bor. Orqa eshik bu yerlardanmi? Chiqib o'tmagan, yengil qilingan. Narx qancha bo'lyapti endi? 42 deb yopib kelishtiramiz. 42 million narx qo'yishapti, kelishtiriladi. Variantiga bormi? Variant nima variant? Bo'lib to'lashga, boshidan hozirroq uni berib, yetmay qolsa qolganini. Kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchalarini bersa? Boshdan 300 larini bersa kelishamiz. 300 larini bersa kelishsa bo'ladi, ha? Nomerlaringizni aytib qo'ying. 97. 97 kod bilan? 454. 454? 448. 43 48.